Muqaddas dinimizda ilm olish farz hisoblanadi. E'tiborga molik jihati, yurtimizda diniy sohada xizmat qiladigan mutaxassislarni tayyorlash uchun yetarlicha islom bilim yurtlari, ularning qoshida Qur'oni Karimni o'rgatish kurslari faoliyat ko'rsatmoqda. Afsuski, maxsus litsenziyaga ega bo'lmagan holda yetarli diniy bilimi yo'q shaxslarga borib, noqonuniy diniy ta'lim olish holatlari hamon uchramoqda. Xususan, joriy yilning 11-sentyabr kuni Andijon tumani Ichki ishlar bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Andijon tumani bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon tumanida istiqomat qiluvchi 1984-yilda tug'ilgan fuqaro 2024-yilning sentyabr oyi boshidan buyon hozirgi kunga qadar o'zining yashash xonadonida maxsus diniy ma'lumotga ega bo'lmagan holda va gigiyenik sharoitlari bo'lmagan joylarda 5 nafar voyaga yetmaganlarga noqonuniy tartibda diniy ta'limdan saboq berib kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 241-moddasi tartibida hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Andijon tumani sudiga yuborildi. Ta'kidlash joizki, nafaqat hujrada diniy saboq bergan shaxsga nisbatan, balki hujrada ta'lim olgan o'quvchilarning ota-onalariga nisbatan ham qonuniy javobgarlik belgilangan. Shu boisdan yuqoridagi o'qishxonlik sharoitida noqonuniy diniy ta'limdan saboq olgan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasida diniy bilim olaman degan, ilm o'rganaman degan fuqaroga hech qanday taqiq yo'q. O'z farzandingizni faqatgina maxsus diniy ta'lim dargohlarida o'qitsangiz bas. Bu bilan siz uning kelajagiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.